Tinchlikmi? Ya harakatlaring boshqacha, ya mehmon keladiganmidi? Ha? Bu nima deganingiz, dadasi? Ertaga oyjonning o'tgan kunlari-ku. Mahallamizdagi xuroxoliga ham biznikiga chiqing degandim. Aksiga olib Kozimjon bilan bugun dam olishga ketishayotgan ekan. O'g'li qo'yarga qo'ymay ikkalamiz dam olib kelamiz debdi. Bir pasta 5 yil o'tib ketdimi? Nimasini aytasiz? Kunlar shunchalik tez o'tyaptiki, hech narsaga ulgura olmay qolyapmiz. Tunu kuni oyjon tushimga kirdilar. Naziraxon, yangi ko'ylagim Odilbeyga yoqarmikan dermishlar. Albatta yoqadi oyjon desam, keksayganda tanbih eshitish malol kelarkan debdilar. Qarang, rahmatli oyjon siz bilan narigi dunyoda ham hisoblashyaptilar. Nima deganing bu, Nazir? Qachon menga oyimni biror narsasi yoqmagan ekan? Bilmasam. Har holda sizni raisga qarab ish qilardilar. Sizga uncha-muncha narsa yoqmasa, bekorga oyjon tushimga kirmaganlar. Men oyimlarini chiroyli, ko'rimli bo'lib yurishlarini xohlardim-da. Maktabda o'qib yurgan paytlarimda ham dadam bilan oyim katta joyda ishlashadi. Shuning uchun ularni mashina olib yuradi derdim. Hatto bir kuni bir boyvachcha xonadon eshigi oldiga borib, sinfdosh o'rtoqlarimga shu biz uyimiz deb maqtanganman. Hammasi risoladek bo'lishini xohlaymanda. Menimcha yaqinlarni qanday bo'lsa, shundayligicha qabul qilish kerak dadasi. Ba'zi senga gap bo'lsa, o'z oxirgi paytlarda ishim yurishmay turibdi. Foydadan zarari ko'proq. Duoda gap ko'pda dadasi. Duo olish kerak ekan. Bormisiz, opa? Ocham, jiyanlarim yaxshi yurishibdimi? Rahmat. Unda bir ukam bor deb xovora olmaysiz. Mana keldim-ku. Chaqirmasa kelmasdingiz. Ha, deb gida qilavermasdan. O'zingni bil. Opam bor deb o'zing ham yo'qlamaysan-ku. Yaqinda 5 yil qildim. Ve qorayni ham ko'rsatmading. Ha. Unda ukam deb yonimda turarsan deb o'ylagandim. Nazira bordi-ku. Seni yo'ling boshqa, uka. O'z oxirgi paytlarda ishim yurishmay turibdi. Nima ishga qo'l ursam, shu bir pasta kasod ko'chirayapman. Shuning uchun yaqinlardan tez-tez xabar olib turish kerak. Opa. Hozir bir joyga borish o'zi bo'lmaydi. Hoy. Nima senga qo'y yetaylab kel, deyapmanmi? Axir biz bir-birlarimizni ko'rsak, didorlashsak, ha ota-onamizni ko'rgandek bo'lamiz uka. Meni bilasiz-ku. Senchi, o'zingni ham, boshqalarni ham qiyin ahvolga solib qo'yasan. Rahmatli onajonimga yumshoqqina matodan ko'ynak tiktirib bersam, bir marta kiyib qaytarib berdilar. Nega unaq qilasiz, onajon desam? Ukam unaqa yurmaydi dedi. Bilasam, ko'ynak kiysalar ham, uyga odam chaqirsa ham, seni rayingga qarardilar. Endi sizga o'xshab, arzon matodan ko'ynak tiktirib bergandan ko'ra, tiktirmaganingiz ham yaxshi bo'lgan ekan. Voy, mana bu gaplarni qaranglar, muncha gaplaring achiq, a? Muncha achiq. Na muncha dilozor bo'lmasang, gaplaringni ilon postashiydi-ya. Na kattani katta deysan, na kichikni kichik deysan. Endi rahmatli onajonimni tushunyapman. Nima degan ekanman? Endi bu gaplarni nima kerak bor? Hammasi o'tib ketdi.
Ko'p shikoyat qilgan ekanlar-da ustimdan. Nimalar deyapsan? Onam umuman nolimasdilar. Ko'pincha shunaqa vaziyatda ustiga kelib qolardi. Bir kuni kelsam, onam yig'lab o'tiribdilar. Onajon, nima bo'ldi desam, keyin oshxona jihozlarini yangilash kerak. Bo'ldi bu sizni eskilaringiz deb aytdi dedilar. Hattoki ishonasanmi? Onamdan qolgan laganni ham berib yuboribdi deb yig'lab o'tiribdilar. Axir bular xotira-ku. Mana, rostini aytsam, seni uyingda ota-onamizdan qolgan biron bir xotira bormi? Bormi? Opa, gap narsalardami? Uyumlarda emas. O'zlarini qalbingizda asrashingiz kerak, xotiralarini. Balki siz shunday deb o'ylarsiz. Mana shu buyumlarga qarab, ularni eslayman. Xotiralarim yangilanadi, tushundingmi? Yaqinda ota-onamning narsalari bilan bitta uyimni to'ldirib qo'ydim. Xafa bo'lib siqilganimda yoki ularni sog'inganimda shu uyga kirib xotirlab o'zimga kelaman. Tushundingmi? Nimalar bilan to'ldirdingiz uyingizni? Sen tashlab yubormoqchi bo'lgan narsalarni menga bergandilar. Ana o'shalar bilan to'ldirdim. Hattoki paxta gulli piyolada ham onam bergan. Choy ichgan piyolalarda ham choy ichaman. Ularni xotirlayman, tushundingmi? O'zi bugun sizlarni chaqirmoqchi edim. Xotini chaqirib qoldim. Taklif qilgani uchun keldim. Hozir o'sha uyda o'tirganimizda ota-onamni yashagan davriga tushib qolgan bo'lardik. Assalomu alaykum, Anas. Alaykum assalom. Yaxshi edim. Turibsan? Sizni deb ovqatlanmay o'tirdim. Omadsizlikdan charchadim, xotin. Qaysi ishga qo'l ursam hech o'xshamayapti. Yana nima bo'ldi? Do'stingizni kafesda ishlayapsiz-ku, yordam berar. Ba'zilar oyog'inga bol turadi, xotin. Bugun ikki yigit ikki qiz kafega ovqatlangani kirib, rosa tushirib ketishdi. Qanaqasiga? Avvaliga obdon, mazza qilib ovqatlanishdi-da. Yigitlar chiqib ketishdi. Ortidan qizlar ham bizda hech qanaqa pul yo'q deb telefonlarni tashlab ketishdi. Odamlar shunchalik ham pastkashligi borishadimi, a? Yigitlik g'ururi qayoqda qoldi? Puli yo'q ekan, nima qilardi kafega kirib ovqatlanib? Kafeda ishlasang, bunaqalarning ko'pini ko'rarkansan. Eng yomoni yemagan somsangga pul to'lash. Meni navbatchiligimga to'g'ri kelgani uchun oyligimdan ushlab qolishdi. Bunaqada topgan pulingizga ko'chadagi mijozlarni boqib yurarkansiz-da, a? Nimasini aytasan, Nazi? Bu ham yetmagandek, bir erkak bilan ayol kafeya kirib, ovqatlanib ancha gaplashib o'tirishdi. Ularga qarab, biz Nazira bilan hech qachon kafelarda, restoranlarda gaplashib, ovqatlanib o'tirmagan ekanmiz deb xayolga berilib ketibman. Bir payt kafega bir ayol otilib kirdi. Haligi o'tirgan ayol bilan janjallashib ketdi. Erkak bir pasda yo'q bo'lib qoldi. Keyin bilsam, kafeda o'tirgan ayol xotini emas ekan. Yana pul nasib bo'ldi. Ayollarga to'latmadingizmi? Xotin, bu ayollarning janjallashishini ko'rsang,
shunaqangi gaplarni gapirishdiki, hayron qolasan. Ularni ham pulini siz to'ladingiz. Shunaqami? Daraxtni bo'shini qurtiydi, bilasan-ku. Rostini aytsam sizga, uyda ishlatadigan metodlaringizni ishxonangizda ishlatsangiz bo'lar ekan. Bu nima degani? Bizda har bir qilayotgan harakatimizni, kiyayotgan kiyimimizgacha nazorat qilasiz-ku. Ishxonangizda shunaqa qiling. Ko'p valdirama. Bo'ptimi? Rahmatli oyijonam sizdan hurkib turardilar. Bolaginam dilimni og'ritadigan gap gapirib qo'ymasin deb. Bor. Nega meni nazini oldi yomon uras opa? Ha? Sizki shundoq deb turganingizdan keyin boshqalar gapirishmaydimi? Nima deyapsan, Odil? Tushuntiribroq gapir, nima debman xotiningga? Onam o'tgan kunlarni xotirlab, haqlariga duo qilib o'tirasizlar desam, meni tuproq bilan qorishtirib tashlabsizlar. Xotinim oldi juda mulzam bo'ldim. Ana u ham endi meni siz undoqsiz, siz bundoqsiz deb ko'zim ochilmayapti. Namuncha tirnoqdan kir qidirmasang, uka, bilmasdan hammani yomonga chiqarasan. O'sha kuni sen ishga ketganingdan keyin o'tganlarni xotirlab, duo qilib o'tirdik. Nimasi yomon? Shunaqaga o'xshamayapti. Namuncha bahslashganing, bahslashgana. O'zi bolaligingda ham shunaqa eding. Urushib qumordan chiqasan shekilli. O'zi sizdek do'st bo'lsa, dushmanni ham keragi yo'q, opa. Mana darrov xulosa chiqarib, bir pasda norozi ham bo'lib qoldingiz. Undan ko'ra choyxona ochdamlagandim. Shundoq olib kelib. To'xta. Kerak emas. O'tiring. Yo'q, kerak emas, opa. Xo'p degan hoja. Oldingizga bir iltimos bilan kelganman. Ozgina pul kerak bo'lib qoldi. Yordam qiling, opa. Shuni choyxona qilib kelsanda, meni bo'zab, voy meni sog'inib kelding deb o'tiribman-a. Yordam bera olasizmi? Menga qara, Odiljon. Qudamchi o'g'il to'y qilasiz deb turib olgan. Toyni silayasa tasladi. Qudam aytdi deb qilaverasizmi? Yo'q, to'g'ri. A kerak bo'lsa toyini o'zi yasatsin. Kam. Hali seni boshingga qiz uzatish tushmaganda, ana o'shanda ko'raman holingni. Hozir qandoq yurgan bo'lsam, shundoq yuraveraman. Odil, qizim tinch bo'lsin desang-chi, hamma narsaga ko'nar ekansan. O'sha tinch yashasin desang. Endi bu gapingiz bilan bor pulimni toy yasatishga ishlataman demoqchisiz-da? Yo'q, bu meni talabim emas. Bu qudam. Opa. Nima qilasiz bahona topib? Undan ko'ra bermayman deng, qutuling. Voy, nega bahona bo'lar ekan, Odiljon? Azgina sabr qilib turgin. Toyni yasataman, to'yni o'tkazib, ortgan pulni hammasini senga beraman. O'zi qishda qor so'rasa bermaysiz-u? Mayli. Bizi ko'chada ham bayram bo'lib qolar, opa. Nega unaqa deysan? Sog' bo'ling. Odil. Odil. Nazira xon. Keling, Qurxola. Keling, Qurxola, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Haljoni, sog'man. Yaxshi o'tiribsiz. Rahmatlar. Keling, o'tiring. Qani, Ilohi xon. Tinchlik, xotirjamligini bersin. Amin. Alloh akbar. Kepsiz xola, yaxshimisiz? Xudoga shukr. Kimovichlar yaxshimi? Xudoga shukr. Ko'rinishlaringiz biram yaxshi xola. Mazza qildim olib kelganingiz shundoq sezilyapti. Ha, ayniqsa bolam bilan dam olganing boshqacha bo'larkan-da.
Xudoga shukr, kamolim. Ona, ko'yningizda meni tisaydi. Nimalarni xohlaysiz deb meni allada aziz to'rvada mayiz qilib olib yurdida. Shuning uchun ham kayfiyatlaringiz a'lo de, xolajon. Xudoga shukr. Bolangizni ardoq degani ham yashnab ketibsiz. Endi har yili oborsizlar dam olishga. Ha, xudo xolasa. Endi tegirmon navbati bilan. Yangi yilga xudo xolasa. Kelin, bolalari o'zlari borib kelishadi. Juda ham soddasizdek xola. Sizdek buguncha hali borishadi. Eng avvalo onalarni ko'ynini olish kerak. Sizlarning duoingizni olsa farzandlar ko'karadi. Duo ololmay qolishsa so'lib qolishadi. Voy, endi olib borishmasa ham duo qilaveramiz. Endi onalarga bolasini baxtli bo'lishdan oshiq baxt yo'q. Shuni o'zi katta baxt. To'g'ri aytasiz. Omon bo'lishsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Hech ham ishlar yurishmayapti xola. Qayoqqa ishga borsalar, firma bo'lsa yopiladi. Kafe bo'lsa kasodga uchraydi. Yoki biron bir kamomat chiqadi. Uni ustiga juda ham tajim bo'lib qoldilar. Hamma bilan urushadigan bo'lib qoldilar. Shu desiz. Folmingga ham borib ko'rdim, xolajon. Nima desa aytganini qildim, lekin biron bir natijasi bo'lmadi. Qaytanki hamma ishlar orqaga tortib ketdi-ya. Qizim, meni gapimga kirsangiz, ikkinchi fol bunga borib yurmang. Hamma ish teskari ketadi. Yaxshi emas bu, yaxshi emas. Nimasini aytasiz? Xuddi shunaqa bo'ldi. Do'stlari ochgan kafeda ishlayotgandilar. Yemagan somsaga pul to'lab, qarzga botib ketdilar. Shu opamdan biroz qarz olsammikin deb borgandilar. Menimcha urushib qolishdi-yu. Qarzga botganlar uchun ishga ham bora olmayaptilar xola. O'rnilarga men ushlab turibman. Shunaqami? Qizim, men hozir chiqaman, a? Hozir. Qayerda xola, o'tiring, keling. Hozir, hozir, hozir qaytaman. Nazira. Assalomu alaykum, opajon, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ha, va alaykum assalom. Yaxshimisizlar, uydagilar yaxshimi? Ukam, erishchi Odil uyga keldimi? Voy, jahli burnini uchida turadi-ya. Ozgina pul so'rab kelgan ekan. Sharoitni tushuntirdim. Voy, jahlichi burnini uchida turadi-ya. Ha. Hech gapimga quloq solmadi. Baqir, chaqir qilib chiqib ketdi. Voy, yuragim yomon bo'lib qoldi. Ha, opajon. Kezi fe'llarni bilasiz-ku. Xafa bo'lmang. Hozir ishlar sal yurishmayroq turibdi. Shunga jahl ustida baqir borgan bo'lsa kerak. Buning uchun men uzr so'rayman, opajon. Ming bor uzr. Xo'p, xo'p. Mayli, kelinglar o'zingizlar ham. Xo'p, jiyanlarimni ham olib keling. Mayli, xo'p. Mahmud opam qo'ng'iroq qildilar. Yaramandan shikoyat qilgandirdi, ha? Shikoyat qildimi? Endi ularga ham oson emas. Pochchani topish tutishlarini o'zingiz yaxshi bilasiz. Qudalari ham juda ham yeb to'ymas odam, faqat olsam deydi. Shuning uchun to'ydan keyin olsa, keyin pul beraman dedilar. Nima? Pul beraman shuni. Kerak emas puli.
arzimagan choy chaqab yerib keyin Odilni qarzini men yopdim deb jar soladi-da. Shunaqami? Sizga bersa ham yomon, bermasa ham yomon. O'chir ovozingni. Endi sen qoluvding, gapirmagan. Keling, xola. Ha, keldim. Keling. Assalomu alaykum. Keling, xola. Yaxshimisiz, keling, keling. O'tir. Bilir xoğun, da tesliq atıp verdi. Oğlum, bana bunu ap koy. Bir karınca işletersin. İyi. Sizge kendir pul kereye dedin mi o? Ya bir pasta kirip, karzı bağırdı dedi yakıldı mı? Yok, oğlum. Hiç kim duydu yakıgen yok. Onun rahmetli hayatlı gide. Biz gecede kub yaşılık gide. Kuda rahmet gide. Ama ki yine topkenin hiç derse bulmazdı. Bollar yaş, kitme kit. Ularni yedirib, ichirish o'zi bo'lmasdi. Bir kuni onang mendan xabar olgan chiqdilar. Bolalarni qotgan nonni qaynoq suvga botirib yeb o'tirganlarini ko'rib, bir pasta chiqib ketdi. Oradan 2 soat vaqt o'tmasdan qaytib keldilar. Qo'llari to'la bozor, bir dunyo bozor qildilar. Xudo rahmat qilsin. O'sha bo'ldi-yu, bizni oilamizga yordam berib turadigan bo'ldilar. Bolalar katta bo'lishdi, ulg'ayishdi, toparmon, tutarmon bo'lishdi. Endi bunda onangni, Xudo rahmat qilsin onangni hissasi bor. Ol bolam, olaver. Biroz qiynalayotganinglarni ko'rib, men qarab turarkanman. Yemoqni qaytarmog'i ham bor-da. Aytmoqchi, Kamol akangga ishing haqida gapirgan edim. Yangi kafe ochyapti. O'shanga seni yordamchi qilmoqchi. Hali Odilbek bilan gaplashaman dedi. Hali kechqurun gaplashib olarsiz. Mayli, men chiqay. Ilohi omin. Ishlaringni rivojini bersin. Voilà. Bu kunlarim o'tib ketadi. Onalarning haligi dunyoda ham farzandlariga yordam berisharkanda. Afsus. Oldingi oqqan suvning qadri vaqtida bilinmas ekan. Opajon. Aziz Saytaxonni o'g'il to'ylari biram chiroyli o'tdi. Hamma xursand, biram orzu havaslisiz-da. Voy men emas, qudam, qudam orzu havasli. Oshqi talab qilganlarimni qo'limdan kelgancha bajardim-da, hali charchog'im chiqqan yo'q. Yo'q, opa, keling, keling, keling. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Yaxshi keldingizmi? Uydagilar yaxshimi? Shukr, rahmat. Ilohimi tinchlik xotirjamligini bersin. Xush kelibsiz, opa. Xush vaqt bo'l. O'zing yaxshi. Rahmat, rahmat, yaxshi. Ishlar bilan charchamayapsan. Rahmat. Mana olib qo'ying. Opa, kerak emas. Olib qo'ying. Bolalaringizga, nevaralaringizga ishlatarsiz. Kechani.
Hiç araşçılığın kalmadı. Güneşçılığını kaçın tüketesin? Aha. Doğru etesin abi. Şu araşçılığım, şu güneşçılığım paşadan fil yasaşın orkalı hiç hem işim yürüşme yaptı. Vakti de otanamın dualarını alamadım da. Bir körge altın olma dua aldı işime gereken. Ahırı beytlerde otanamız cüdeki o bir isteyemem. Hıtaniydi. İmkan bu geldi. Dualarını alış için umurumu bahşede etken bulardı. Assalamu aleyküm. Aleyküm. Kelin. Kelin Halicam. Yaşasınız. Çayını bırak. İlham, Allah peçeli, hatırcam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Senin oksana var. Pinhaniyem dua kılardılar. Hemilerin dua kılardılar. Ha, şimdi biz ailemiz buna gelişip senge o şey yenge açıyorken kafemizde sokakla diken bulduk. Vay. Ya. Ana, anenin dualarının neticesi bu bana.